assalomu alaykum bugunning eng qaynoq yangiliklarini uz kuzatib boring nayrobida hukumatning uylarni buzish haqidagi qaroriga qarshi norozilik namoyishi bo'lib o'tdi xaroba bo'lsada yashashga yarab turgan 7000 ming kishining kulba uyi hukumat tomonidan noqonuniy qurilgan deb topilib buzulishga qaror chiqarilgan ispaniya o't o'chiruvchilari ko'p qavatli uyining eng yuqori qavatida joylashgan xonadondan 91 bir yoshli koronavirus infeksiyasi aniqlangan bemorni maxsus qurilma gidravlik platforma yordamida pastga tushirishmoqda ma'lumotlarga ko'ra ikki yuz nafar ispaniyalikda koronavirus infeksiyasi aniqlangan mamlakatda shu kunga qadar infeksiyadan yigirma olti nafar kishi vafot etgan sardoba dambasi qanday opirilgan ichkaridan ko'ramiz amerikalik o'smir bankomat yonidan 135 yuz o'ttiz besh ming dollar topib oldi hozirgi mavzu shu haqida yigit ularni o'zlashtirish o'rniga politsiyaga qo'ng'iroq qildi deb yozadi esr ma'lum bo'lishicha pullarni bank xodimi bankomat yonida unutib qoldirgan agar u pullarni olganida uning hayoti o'zgarib ketishi mumkin edi biroq u bunday qilmadi va to'g'ri yo'lni tanladi deydi politsiyachilardan biri qozog'istonda koronavirus yuqtirganlar soni besh mingdan oshib ketdi koronavirus 2020 ming kz saytining xabar qilishicha qozog'istonda koronavirus yuqtirganlar jami soni 5056 ming ellik nafarni tashkil etmoqda bemorlarning 1828 nafari tuzaldi 31 ta o'lim holati qayd etildi deb xabar beradi habib Nurmagomedovga eng kuchli raqib deb atalayotgan Tony ferguson bugun jang o'tkazdi Tony kutilmaganda texnik nokaut bilan mag'lub bo'ldi va geyji vaqtinchalik chempionga aylandi qirg'iziston va tojikiston chegarasida nega otishma bo'ldi hozirgi mavzu shu haqda qirg'iz va tojik chegarasida harbiylar bir biriga o'q ok uzishi oqibatida tojik tarafdan 2 nafar qirg'iz tarafdan 3 nafar harbiy jarohatlandi ma'lum qilinishicha harbiylar o'rtasidagi nizo ikki mamlakat fuqarolari o'zaro yer talashishi oqibatida kelib chiqqan <tik> kanalga obuna bo'lishni qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni va videoga layk like bosishni unutmang eng so'nggi yangiliklarni uzre kuzatib boring